Iyun oyidagi mashinalarning narxi nechik bo'lib turibdi? Kelinglar, shuni sizlar bilan Markaz 5 blokka kirib bilib olamiz. Kirmashin bo'yicha markazda assortiment dim ko'p, sizlarga bir yon chetdan narxlar bilan hammasini tushuntirib o'taman. Birinchi navbatda Artel kirmashinlarini yilidan bo'lsak, bu Artelni 6 kilolik varianti hisoblanadi. Ishlarini ham ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Bu kirmashinimiz zamonaviy funksiya bilan jihozlangan bo'lib, motori inverter motor bo'ladi. Kirmashinimizni motorina ko'rib turganlaringizdek 10 yil garantiyasi mavjud. Navbatdagi esa Artel'in 8,5 kilolik varianti bor, 8 kilolik varianti bor. Buni narxlarini yilidan bo'lsak, 8 kilolik varianti 5 million 970 ming so'm bo'ladi. 8,5 kilolik varianti esa 7 million 476 ming so'm bo'ladi. Qancha 6 kilolikni pulini aytmabmiz, 6 kilolikning puli 5 million 748 ming so'mdan bo'ladi. Mana hammasini motorina 10 yil garantiyalari mavjud, hammasi zamonaviy funksiya bilan jihozlangan bo'ladi. Navbatdagi brendlar esa Immer, Zifler, Seventage va LG. Birinchi Immerni ko'radigan bo'lsak, Immerni 6 kilogrammlik kir mashina buni bahosi 4 million 776 ming so'm bo'ladi. Bizada 6 oylik, 12 oylik, 24 oylik ham рассрочка xizmati mavjud. Agar sizda pasport plastik bo'lsa, 6 oy foizsiz bo'lib to'lasa asos bo'ladi. O'zini puli chiqadi, ustidan 1 so'm pul minmaydi. Agar mani kur pasportim bor desangiz, 12 oylik, 24 oylik ham рассрочка xizmatimiz mavjud. Ishlarini ham ko'rishlaringiz mumkin bemalol. Bular ham garantiyalari mavjud. Dukonimizdagi kir mashin bo'ladimi, konditsionermi, xolodilnikmi, hammalarini garantiyalarimiz mavjud. Keyingi sangalardan bo'lsak, bu Ziflerning 8 kiloli varianti hisoblanadi. Ziflerning 8 kiloli varianti dim arzon chiqqan narxi 4 million 476 ming so'mdan bo'ladi. Bunga esa 6 oylik, 12 oylik, 24 oylik bo'lib to'lash xizmatlarimiz mavjud. Motorini ko'rishlaringiz mumkin, 10 yil garantiyalari bor. Bemalol kelib xarid etsangiz bo'ladi. Navbatda esa Seventage brendi ostida ishlab chiqarilgan kir mashinamiz 6 kilolik varianti bo'ladi. Motor ham inverter motor. Bunda qizig'i 20 yilgacha garantiyasi bor motorini. Nechun desa, motori inverterning eng kuchli varianti hisoblanadi. Narxiga bo'lsak, buni ham narxi arzon chiqqan, narxi 3 million 780 ming so'mdan bo'ladi. Navbatda esa yilidan bo'lsak, bu hammaga kerakli bo'ladigan eng kuchli brendlardan birisi, ya'ni LG brendini 6 kilolik kir mashina. Buni narxi yilidan bo'lsak, buni narxi 6 million 264 ming so'mdan bo'ladi. 6 oy foizsiz olaman desangizlar, oyina 1 million 44 ming so'mdan bo'ladi. Bularning ham garantiyalari mavjud. Bemalol kelib xarid etsangiz bo'ladi. Hozir sizlarga ichini ko'rsatib o'taman. Mana eshiklari. Ha, ichi. Keyingisi esa Immerdan 7 kilolik varianti hisoblanadi. Buna motor inverter motor bo'ladi. Inverter motor bilasizlar, sifatli motorlardan biri hisoblanadi. Narxi yaradan bo'lsak, buni narxi 4 million 572 ming so'mdan bo'ladi. Buni ham 6 oy, 12 oy, 24 oy bo'lib asosda bo'ladi. Navbatdagisi Avalon, Hisense va Premier brendi ostida ishlab chiqarilgan kir mashinalar. Bu Avalonni 9 kiloli varianti hisoblanadi. Buni narxi yaradan bo'lsak, narxi 8 million 988 ming so'mdan. Funksiyalarini yaradan bo'lsak, har xil zamonaviy funksiyalari mavjud, ko'rishlaringiz mumkin ina. Buni motori inverter motor bo'ladi. Buni eng zo'r tarafi bor, nechun hamma Avalonni tanlaydi desangizda, shunday qarasangizlar, dan keyin 3 plus 4 bu degani umuman tokni sarf etmaydi, ya'ni tokni dim tejidan kir mashina hisoblanadi. Endi yonida esa Hisense brendi ostida ishlab chiqarilgan kir mashinamiz bo'ladi. Bu 6 kiloli varianti. Buni narxi yaradan bo'lsak, buni narxi 3 million 978 ming so'mdan bo'ladi. Buni ko'rinishini ko'rishlaringiz mumkin. Bu Avalon edi, bu Hisense. Va bunda Premier brendi ostida ishlab chiqarilgan kir mashina. Bu 8 kiloli varianti hisoblanadi. Buni narxi yaradan bo'lsak, buni narxi 6 million 980 ming so'mdan. Bemalol kelsangizlar, bundan kelib arzon qilib beramiz. Xullas, do'konimizga kelsangizlar, hammasini 6 oydan 24 oygacha bo'lgan muddatda bo'lib to'lasa xarid etsangizlar bo'ladi. Hamma markaz do'konimizda kutib qolamiz. Hozir sizlarga adresini bir qator tushuntirib o'tamiz. Do'konimizni manzilina keladigan bo'lsak, bu tarafda yana 5 blok, shundan 5 blokning orqasida bizning do'konimiz joylashgan. Bu yoqda esa yana trolleybus ekan, shundan kelsangizlar, yana to'g'rida bizning do'konimiz sizlarni kutib qoladi. Hammani do'konimizda kutib qolamiz.